Ko'pchilik kiber jinoyatchilar deganda aynan mana shunaqa qorong'i xonada o'tirib, pullarni o'maradiganlarni tushunadi. Assalomu alaykum. Bugun siz bilan birga kiber jinoyatchilar haqida gaplashamiz. Lekin bilishimiz kerak bo'lgan bir narsa borki, kiber jinoyatchilar doim ham qorong'i xonada bir o'zlari ish bitirishmaydi. Aksincha, siz bilan bizning ichimizda yurib gap olishadi. Ya'ni ma'lumotlarni o'rganishadi va kimning kartasida qancha pul borligini ham bilib olishga harakat qilishadi. Xo'p, endi sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Pulingizni qayerda saqlaysiz? Xasiz. Pulingizni qayerda saqlaysiz? Bu savolni ko'pchilikka berganimizda kimdir seyfda, kimdir ishxonada, kimdir esa yostig'imni ostida saqlayman deb javob beradi. Masalan, meni bir tanishim pullarni bank kartasida yig'adi. Chunki u uyga o'g'ri tushib, bor budidan ayrilishdan qo'rqadi. Xo'sh, bank kartalarimizdan pul o'g'irlash olmaydimi? Aksincha, o'g'irlashadi. Shunaqangi o'g'irlashadiki, bor pulingizni qanday qilib qo'sh qo'llab berib qo'yganingizni o'zingiz ham bilmay qolasiz. Bu siz u biz bilgan o'g'irlikning klassik uslubi. Endi boshqalar haqida gaplashamiz. Sizning kartangizdan bir emas, bir necha usulda pul yechib olish mumkinligini bilarmidingiz? Bu savolga yoshlar-ku, "Ha, bilamiz" deb javob berishar, lekin yosh kattalar afsuski bilishmaydi. Bu videoni hamma yoshdagilar ko'rishini tavsiya etamiz. Shohida opa, eshitdingizmi? Prezident ko'p bolalilarga 600 mingdan pul berayotgan ekan. Voy rostdan. Mana sinkasi, xolasi siz ham kiring, xarna sizga ham bir nima pulda. Qani beringchi, ko'ringchi. Mana mana bitta. Prezident ko'p bolali oilalarga 600 mingdan pul beradi. Alisher Usmonov esa o'z boyliklarini o'zbeklarga teng taqsimlamoqchi. Bundan tashqari turli ko'zga ko'ringan brendlar nomidan aksiyalar. Bu ham sizning karta raqamlaringizni aldov yo'li bilan olishning bir usuli. Ha, ehtiyot bo'ling. Agar sizga shunday silkalar, ya'ni havolalar kelsa, aldanib qolmang. Aks holda kartadagi pulingiz xulaydi. O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan yaxshi bir gap bor. Statistikaga e'tibor beradigan bo'lsak, so'nggi 3 yilda kiber jinoyatlar soni 8 barobarga, ya'ni 600 tadan 5000 tagacha ortgan. Aniqroq aytadigan bo'lsak, bank kartadan turli miqdorda mablag'larni yechib olishlar ko'paygan. Albatta, kartasidan pul uxlatilganini bilganlar darhol ichki ishlar organlariga murojaat qilishadi va ish yuzasidan tergov oldi surishtiruvlar ham boshlanadi. Xo'sh, onlayn o'g'irlar topiladimi? Va bechora kartasidan pul yechilgan odamlar pullarini qaytarib ola oladimi? Bu jinoyatlarda asosiy qismi ochilyapti deb biz axborot beramiz, biz statistikada ko'rish mumkin, ochilyapti, boshqa bo'lyapti deb. Lekin bu jinoyatlarda ochildi degani yoki fosh etildi degani o'sha pulini yo'qotgan fuqarolarimizga yo'qotilgan mablag'ni qaytdi, o'ziga qaytdi degani emas. To'g'ri, sud organlari tomonidan buni undirishga, bular yetkazgan zararni qoplashga barcha kerakli tergov organlari tomonidan ham bizi xodimlar tomonidan ham harakat qilinadi, lekin to'g'ri tushunish kerak, ba'zi hollarda ular har xil o'yinlarga tikib yuborish mumkin bu pulni yoki o'ziga maqsadida ishlatib yuborgan nomida hech qanaqa bir orqasida qanaqadir mulki yo'q yoki undan undirib olishni imkoni bo'lmagan holatlar bo'ladi. To'g'ri, bular jinoiy javobgarlikka tortiladi va o'zi jazo muddatini o'taydi, no pulni qaytishiga juda qiyin. Va ko'p pullar o'sha elektron, ya'ni kriptovalyuta deymiz, o'sha orqali chet ellarga chiqib ketish holatlari ham bor. Bugungi kunda ko'pchilik bank kartalaridan pul mablag'larini talon-taroj qilinayotgani va o'zlariga tegishli kartalardan amal qilish muddati haqidagi ma'lumotlar va SMS xabarnomalarining kodini hech kimga bermasliklari kerakligini yaxshi biladi. Ammo aldanayotganlar soni yuqorida eshitganingizdek ko'paysa ko'paymoqdaki, kamaymayapti. E'tibor bering. O'g'irlikning bu turida kimnidir uyiga yashirincha tushish yoki mashinani ochib ichidagi pulni olish shart emas. Hatto bank kartasiga zararli ilovalar orqali hujum qilish ham talab etilmaydi. Mohir o'g'irlar bu kabi usullarda siz u bizning
ongimizga ta'sir qilishadi va kartamizdagi bor budumizni shunchaki uxlatishadi. Tabriklayman. Siz firibgarlar qurboni bo'ldingiz. Kartadan pul o'tkazishdi yoki boshqa usullar bilan pullarni yechib olishdi ham deylik. Xo'sh, bu jinoyatni ochishda kimlar bilan ishlanadi? Mana hammamiz xabarimiz bor. Bu hech qaysi ma'lumot bank bilan bog'liq bo'lgan ma'lumot prokuror sanksiyasisiz olinmaydi. Prokuror sanksiyasi shu kelgan murojaatlar men yuqorida aytib o'tgandek shu 6000 7000 ga yaqin misol uchun murojaat kelib tushadigan bo'lsa, uning ichidan endi hali bu degani hammasiga jinoyat ishi qo'zg'atildi deyilgan emas, chunki holat to'liq o'rganib chiqadi. Birinchi biz vazifamiz holat qanday bo'lishidan qat'iy nazar prokurorga shu o'sha ma'lumotlarni olish to'g'risida o'sha sanksiya olamiz va sanksiya olgandan keyin biz asosan shu bizda umum respublika protsessing markazlari bor, ya'ni Humo deymiz, ko'pchilikka Uzcard yoki Humo bo'lib tanilgan. Asosan barcha ilovalar ham, banklar ham ular orqali ishlaydi. Ya'ni bir joydan o'tadi. Uni har birta to'lov tizimi yoki ilovaga alohida to'g'ri ularga ham beramiz. Qaysidir bizda texnik tomondan ulardan tashqari pul o'tgan holatda qurilmalar yoki boshqa narsalar haqida ma'lumot kerak bo'lsa, biz to'lov tizimlariga chiqishimiz mumkin. Lekin alohida asosiy holatlarda biz birinchi navbatda shu o'sha protsessing markazlari, ya'ni Humo yoki Uzcard bilan aloqamiz bor, biz hamkorlik qilamiz. Ular bilan kerakli narsani olgandan keyin, keyin bevosita banklar bilan ishlash jarayoni boshlanadi. Hozirgi kunda faqat banklar bilan ishlamaymiz, chunki sababi kriptovalyuta yoki o'sha elektron hamyonlar degan narsalar paydo bo'ldi. O'shaning uchun biz bu sohada o'sha kriptovalyuta sohasida ishlaydigan boshqa tashkilotlar bilan ham aloqa qilib va ular bilan yozishmalar olib boramiz. Vaqt keladiki, chet el boshqa davlatlar bilan yozishma qilishga to'g'ri keladi yoki boshqa davlatlarda idoralar bilan yozishmalar qilishga ham to'g'ri keladi. Bir yilda 80% masalan, ya'ni 6000 ga yaqin bo'lsa, 4.5-5000 ochiladi. Kartadan firibgarlik yo'li bilan o'g'irlangan pullar O'zbekistonda bo'lsa mayli. Agar chet el kartasiga turli o'yinlarga yoki boshqaga o'tkazilgan bo'lsa, ish chatoq deyavering. Lekin bir narsani esdan chiqarmaslik kerak. Jinoyatchi oson yo'ldan foydalanmaydi. Ya'ni, agar sizning kartangizdan ma'lum mablag' o'g'irlanadigan bo'lsa, uni osonlikcha topish uchun yo'l qoldirmaydi. Mutaxassislarning aytishicha, ko'pchilik jabrlanuvchilar o'zining kartasidagi pullar boshqa ism familiyadagi odamlarning kartasiga o'tganini aytib va jinoyatchilar oson topiladi deb murojaat qilishadi. Shu joyga e'tibor qarating. Siz aytayotgan o'sha karta egasi ham aslida siz kabi jabrlanuvchi bo'lishi mumkin. O'g'irlar sizni kartangizni o'zlashtirgani kabi u odamning kartasini ham o'zlashtirgan va undan shunchaki foydalanmoqda. Bir narsani unutmaslik zarur. Agar sizni kartangizdan pul yechilganini sezsangiz, shu zahotiyoq banka murojaat qilish va kartani bloklatish kerak. Kartangizda pul qolmagan yoki unga pul tushmasligi mumkin, lekin siz ham jinoyatchi, ya'ni o'zingiz bilmagan holda jinoyatchiga aylanib qolishingizni oldini oladi bu. Istalgan hammasi bilan biz hamkorlik qilib, to'g'ridan-to'g'ri yozishmalar va seminarlar o'tkazamiz. Ularga qanday qilib zaproslar jo'natishdi, biz kelishib olganmiz yoki bizga o'zlaringiz bilasizlar, har xil bu sohada ishlaydigan tashkilotlar bilan birga o'zlarining formalari bor. O'sha orqali ulardan olish mumkin. Va olyapmiz ham. Faqatgina olganingiz bilan bir yomon tomoni bor, shaxs ko'pi o'sha chet elda bo'lishi mumkin. Agar fuqaro O'zbekistonda, o'zimizni pulimiz O'zbekistonda va murojaatchi vaqtida murojaat qilib, vaqtida choralar ko'rilgan bo'lsa, uni pulni to'xtatib qolish imkoni bo'ladi va bevosita o'sha jinoyatni ochishga ham imkoniyat ko'proq. Eng achinarlisi bu orqali nafaqat pulga kuyasiz, balki firibgarlar sizning nomingizdan kredit olishadi va pulni qarzingizni, ya'ni yillab to'lab yurishingizga to'g'ri keladi. Mana shu yerda bitta maslahat, faqat shu bank kartasi bo'yicha keladigan o'sha SMS kodlarni hech kimga bermasak va qanaqadir joyga biz pul tikmoqchi bo'lsak yoki sarmoyamizni ko'paytirmoqchi bo'lsak, oldin o'rganib, agar biz o'sha kelgan saytlar yoki kelgan havolalar
istalgan nima narsa bo'lsa ham to'liq tekshirib, shu haqiqatdan shu narsami deb o'zimizga ishonch hosil qilguncha to'liq tekshirib olsak hech qanaqa xato qilmaymiz. Bu internetdan foydalanishda yoki o'sha sohada foydalanishda oltin qoidalaridan bittasi. Sodir etilgan kiber jinoyatlar va ularni aniqlash masalasida mutaxassis fikrini eshitdingiz. Xo'sh, bu jinoyatlarni oldini olishning yagona usuli o'zini bank xodimi deb tanishtirgan odamga SMS orqali kelgan kodni bermaslikmi? Yuqorida aytganimizdek, kiber jinoyatlarning turlari ko'p. Xo'sh, jinoyatni oldini olish mumkin emasmi? Bu savolga o'zini tanishtirishni xohlamagan IT mutaxassisi javob beradi. SMS kod orqali himoyalash o'zi bu bir yechim hisoblanadi, lekin butun dunyoda bu yechim mukammallashtirib boriladi. Masalan, o'sha biz doim o'rnak oladigan chet el tajribasidan oladigan bo'lsak, ularda Visa, Mastercard kartalarida karta PIN kodidan tashqari, foydalanuvchi qo'ygan PIN koddan tashqari bank tomonidan beriladigan CVC, CVV kodlari mavjud bo'ladi. Undan tashqari bank o'zi taqdim etayotgan Visa yoki Mastercard kartalarini to'liq boshqaruvini, ya'ni kartani bloklash, kartani ochish, kartadagi internet to'lovlarini yoqish, o'chirish funksiyalarini to'laqonli foydalanuvchini o'ziga taqdim etadi. Foydalanuvchini o'zida mavjud bo'lgandan keyin u kartasini qaysidir phishing saytga kiritganini sezdi va uni balansdan deylik qanchadir miqdorda pul yechildi va u to'g'ridan-to'g'ri bankka yoki ichki ishlarga emas, o'sha dasturga kirgan holatda o'sha bank kartasida internet to'lovlarini o'chirib qo'yishi yoki de ma'lum bir kodlarni alishtirishi mumkin bo'ladi. Bizani tajribamizda esa bizani mahalliy kartalarimiz o'sha Humo UzCard'da faqat kartani bloklash mavjud. Bu ham bo'lsa barcha mobil dasturlarda emas, balki ayrim banklarning mobil dasturlarida berilgan. Lekin o'sha foydalanuvchilar keng foydalanadigan dasturlarda esa ular bank bo'lmaganligi uchun, ya'ni ma'lum bir fintech xizmatlarini ma'lum bir kichik doirada namoyish etolganligi sababli ularda kartani bloklash yoki de kartada qanaqadir bir amaliyot amalga oshirish imkoni mavjud emas va bu texnik jihatdan o'sha o'zidan o'zi faqatgina SMSga bog'lanib qolishga olib keladi. Phishing bu firibgarlikning yana bir turi. Uning maqsadi foydalanuvchining maxfiy ma'lumotlari, ya'ni login va parollarni qo'lga kiritishdir. Masalan, ayni vaqtda ishlayotgan phishing sayt qanday tuzilganini ko'rib chiqamiz. Istalgan saytga kirganda uning havolasiga e'tibor berish yodingizdan ko'tarilmasin. Masalan, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev saytining havolasi prezident.uz. Bu rasmiy sayt. Jinoyatchilar bu saytning ko'rinishini saqlagan holda uning havolasini prezident.uz-bobs.shop/cash3997-7816 deb o'zgartirishgan va foydalanishmoqda. Bir qarashda bu haqiqatan ham prezident saytiga o'xshaydi, chunki hech kim havolaga qaramaydi ham. Telegram orqali birinchi martadan boshlab O'zbekistonda yangi qonun joriy etildi. Unda ko'zda tutilgan har bir bolali oila uchun 650 ming so'm miqdorda pul beriladi degan xabar va havola keladi. Siz esa u havolaga kirasiz va prezident saytini ko'rasiz. Bir qarashda hammasi to'g'ri. Saytga kirganingizda farzandingiz va o'zingizga tegishli ma'lumotlarni kiritasiz. Keyingi qadam esa karta raqamlarini kiritish. Karta va telefon raqamlaringizni kiritasiz. Bank kartangizning amal qilish muddati va albatta sizga kelgan SMS kod. Qarabsizki, 650 ming olaman deb kartadagi pulingiz va kartaga to'liq dostupni qo'sh qo'llab kiber jinoyatchiga berib yuborasiz. Bizning O'zbekistonda tarqayotgan internet firibgarliklarining asosi bu o'sha kartadan karta ma'lumotlarini olgan holatda o'sha kartadan ma'lum bir maqsadlar uchun to'lovlar amalga oshirish, kartaga bog'lanib olish va o'sha kartadagi pullarni yechishga asoslangan. O'sha yasalayotgan phishing saytlari ham to'laqonli o'sha yordam pullari bo'ladimi, OLX e'lonlaridan dastavka qilish bo'ladimi yoki de deylik qanaqadir bir kuchli brand aksiya o'tkazayotgan haqidagi ma'lumotlar bo'ladimi? Ular da to'g'ri, saytni tuzilishi boshqacha bo'ladi, lekin asosiy maqsadi o'sha foydalanuvchi kirdi, ma'lumot oldi, qanaqadir aksiya yoki o'sha yordam puli haqida va o'tganda u baribir o'z kartasi ma'lumotlarini taqdim etish oynasiga o'tadi va u yerdan to'laqonli
foydalanish huquqini firibgarlarga topshiradi. Endi yuqoridagi phishing saytning kim tomonidan ro'yxatdan o'tganini xo'yz ma'lumotlardan tekshiramiz. Saytga kirib, yuqoridagi president.uz-bobs.shop/cash3997-7816 ni kiritamiz. Ko'rib turganingizdek, bu domen qachon va qaysi pochta egasi tomonidan ro'yxatdan o'tgani haqida ma'lumotlar keltirilgan. Bir narsani yoddan chiqarmaslik kerak. Domen ochish uchun so'rov kiritgan istalgan fuqarodan uning tasdiqlovchi hujjatlari talab etiladi. Demak, shu kabi jinoyatlar sodir bo'lganda, hamma domen egalarini ro'yxatini shakllantirish va ularning ma'lumotlarini tegishli tartibda tekshirish va aniqlash imkoniyati bor. Har bir phishing sayt ma'lum bir davlatda joylashgan serverda turadi. U o'z-o'zida internetda paydo bo'lib qolmaydi. Har bir phishing saytda o'z domeni bo'ladi. U shop, deylik, in yoki tv yoki com domenlarida bo'lishi mumkin. Bu domenlar esa o'sha xalqaro domen registratorlari orqali registratsiya qilinadi, ya'ni ro'yxatdan o'tkaziladi. Ro'yxatdan o'tkazilgandan so'ng bu har bir domen ma'lum bir shaxs nomiga ro'yxatdan o'tkaziladi, o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Biz phishing saytlarni faqat bloklash emas, balki ularni aslida ishlab chiqaruvchilari kim, bu sayt kimlarga tegishli ekanligini oxirigacha aniqlasak, ma'lum bir jinoiy guruhni fosh etishimiz yoki deylik, ma'lum bir jinoiy uyushgan jamoani faoliyatini to'xtatishimiz mumkin bo'ladi. Bunda jarayon qanaqa bo'ladi? Domen ma'lumotlari to'laqonli ochiq internet manbalarida mavjud bo'ladi. Uni bemalol istalgan foydalanuvchi, masalan, O'zbekistonda .uz saytiga kirib, istalgan domen yozilsa, u haqidagi ma'lumotlar, u qachon ro'yxatdan o'tkazilganligi, kim tomonidan ro'yxatdan o'tkazilganligi, yoxud qachon muddati tugash haqidagi ma'lumotlar bemalol ochiq, oydin, oshkora namoyish etiladi. Va buni ro'yxatdan o'tkazuvchisi ham o'sha ma'lumotlar qismida berib ketiladi. O'sha ro'yxatdan o'tkazuvchiga xuddi shu domen yuzasidan murojaat qilinsa va bu davlat kesimida katta firibgarlik amaliyotlarini amalga oshirayotganligi isbotlansa, u domen ro'yxatdan o'tkazuvchisi domen ro'yxatdan o'tkazgan odam haqidagi ma'lumotlarni beradi va shu bilan qaysidir ma'noda phishing sayti mualliflari kimligi yoki uyushgan jamoa aslida kimlar ekanligini oshkor etishimiz mumkin bo'ladi. Biz bilganimiz o'sha ma'lum bir saytlar bloklanadi. O'sha balki u Uzcom nazorati orqali bloklanar yoki deylik, kiber xavfsizlik orqali o'sha u saytlarga kirganingizda ogohlantirish nuqtasi saytiga yo'naltiriladi. Bu qonunchilikka qarshi materiallar tarqatganligi uchun yoki boshqa sabablar bilan bloklandi degan xabar chiqadi. Aslida esa bu yechim emas, chunki phishing sayt yarata olgan odam u phishing saytni ma'lum bir domenda ushlab turmaydi yoki ma'lum bir server IP'sida ushlab turmaydi. U doimiy ravishda dinamik tarzda almashib boraveradi va bu qaysidir ma'noda yechim bo'la olmaydi. Masalan, qarang, mana bunaqa bo'lganda, mana O'zbekistondagi bitta katta qaroqchi sayti, ko'cha tilida aytganda pirat sayt, medini saytni bloklashgan, lekin u hozirda bir qancha domenlarda baribir faoliyat yuritayapti. Bu aytmoqchi bo'lganim, domen bloklangani yoki u domenga tegishli bo'lgan IP bloklangani bu yechim emas, chunki uni kim ochganini bilishimiz kerak. Da, uni kim ochgani va nima maqsadda ochgani, balki bu da to'g'ri nima deydi, ilon iziga o'xshab bir-biriga ulanib ketishi mumkin, lekin baribir buni oxiri bo'ladi va oxirida mavjud bo'lgan odam bo'ladi. Tashkilot provider deysizmi, boshqa kompaniya deymizmi, istalgan hammasi bilan biz hamkorlik qilib to'g'ridan to'g'ri yozishmalar va seminarlar o'tkazamiz. Ularga qanday qilib zapruslar jo'natishdi biz kelishib olganmiz yoki bizga o'zlaringiz bilasizlar, har xil bu sohada ishlaydigan tashkilotlar bilan birga o'zlarini formalari bor, o'sha orqali ulardan olish mumkin va olyapmiz ham. Faqatgina olganingiz bilan bir yomon tomoni bor, shaxsni ko'pi o'sha chet elda bo'lishi mumkin. Agar fuqaro O'zbekistonda, o'zimizning pulimiz O'zbekistonda va murojaatchi vaqtida murojaat qilib, vaqtida choralar ko'rilgan bo'lsa, uni pulni to'xtatib qolish imkoni bo'ladi va bevosita o'sha jinoyatni ochishga ham imkoniyat ko'proq. Xullas, shunaqa gaplar. Nima bo'lgan taqdirda ham karta ma'lumotlaringizni hech kimga bermang. Biror bir saytga kirarkan siz, undagi ma'lumotlar haqiqiy ekanligini albatta tekshiring. Phishing saytlarga aldanib qolmang. Muammo har sohada bor, ammo uning yechimi doim ham topilmaydi. Nima bo'lganda ham xavfsizlik tizimi mustahkam bo'lishi zarur.
Albatta jinoyatlarni kamaytirish uchun qanday harakat qilayotgan bo'lsak, jinoyatchilikni oldini olish yechimlarini ham topishimiz lozim bo'ladi. Xulosa qilish sizdan, qalampirda qoling.